Amu derya, amu derya. Olsa. Salamızdan sonra şöyle. Şunu. Ya assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli xalq bilsin kanalini obunachilari va xalq uchun kanalini obunachilari. Sog'misizlar, omonmisizlar, oilalaringiz tinchmi, charchamasdan yuribsizlarmi? Bugun biza bir ikki obunachilarimiz shu yomg'ir vaqtida suv ko'paydi o'xshaydi Ulug'bek, bir borib ko'rsatib ko'ringlar degan sababli biza xudo xolasa Amudaryoga keldik yine. Hozir bir yere chiqishdan o'zi ongzat bo'lgani yo'q. Shing chiqdik. Chiqqaniga ko'ra chiqdik. Endi tushishni o'ylash kerak bu yerdan. Bo'lgani kanalimizda yangi bo'lsangizlar obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Kirgandan chiroylisidan like bosib qo'yishni unutmanglar. Sizlarga xalq bilsin kanali va xalq uchun Bostan Uzdan qo'shib beraber yaxshi bir kun jo'shib qolar xudo xolasa. Bostan Uz kanalidan abone bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sizlarga manfaatli va foydali videolarni chiqarib borishda davom etib boraveramiz. Aziz yurtdoshlar, biza hech qachon ijoddan to'xtamaymiz. Faqat oldinga. Sizlar endi xudo xolasa hozir video davomida daryoni yuqoridan chiroyli ko'rsatamiz xudo xolasa. Yurtdoshlar, har doimgidek xudo xolasa sizlarga ko'rsatib borishda davom etib boramiz. Ko'rib turganingizdek, xudo xolasa bize metalom, satsa neden pul bo'lib ketadi bu? Kiyme bu ha? Katta kiyme. Kuttirib o'tirmay ko'rsin daryoni, suvni. Ko'rsin xalqimiz, bilsin. Xalqimiz bilsin. Buna qarasang, bu chumuna qara endi, qara. Baraqa endi bu chumuna qara. Opa, yarısına girip qaytib keldi. Şimdi gaplar aziz yurtdoshlar. Zvanok bo'ldi, girish kerak. Suv zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Suv ajoyib. Xudo xolasa yurtimizga ko'z deymasin, tinchliklar ko'z deymasin. Suvimiz bundan da mo'l bo'lsin, xudo xolasa. Suvimiz unchalik ko'p bo'lsa, shu daraja yaxshi, dehqonchiligimizga yaxshi, arzonchilik bo'ladi. Yine yem yok, başka yok. Hali köp yerler gökermedi. Lekin yine bir görsütü vererdi. Yine mallar yürüttü. Aydi otlap. Göç kımmat da yine. Acayip. Gap bolsun mümkün emas. Zor. Xudo xolasa şimdi gaplar. Amudaryoning sog'ingan obunachilarimiz bemalol görüşleriniz mümkün. Sizlere hem ishini foydali va manfaatli videolarni chiqarib borishda davom etib boramiz. Ekranda yani neni kaldırıp ötüp bitemiz. Halk Instagram'ı embleması bilen peste bir muşlarında, ekranın bir muşlarında kaldırıp ötüp bitemiz. Halk bilsin. Yani halk nokta bilsin diye Instagram kanalımız var. Şundan abone olup kuruşunu unutmanglar. Manfaatli ve faydalı videolarını çıkarıp başta devam etip öğrenimiz. Yine. Su köpeği etti lekin şagird he. Acayip bu suya qarab. Maqsad bo'lib turadi. Arka taraflardan ham ko'rishdi endi. Arka taraflardan. Vay. Yine suvlar, yani otlarning gökligini ko'rsatsan adek bana. Shunda gökerib yaxshi bo'libdi ha, gök bu. Demek ki xudo xolasa bu yil mallarimiz bu samirib yurayoq endi. Yana bir narsani aytib o'tib ketishimiz kerak. Bu yerda yani ko'pirlar vayron bo'lib yotadi evvel. Hazır yine remont işlerini işlep, acayip işlepti. Kim işleyen bolsam gap bo'lishi mumkin emas. Endi to'g'ri aytadilar, kommentariyada yozadilar, pulni jarak alib o'tirgandan keyin ishlaydi-ku deb turib. Balkim shunday o'xshaydi, to'g'ri emasmi? Zato ishlatib turibdi, uzoqni, ya'ni yaqinat turibdi. Yo'llar ham yamalarni uzatibdilar, gelince ko'rib keldik, lekin ajoyib. Ne deymiz? Sağ bulunlar, selamet bulunlar. Kanalımıza abone olunlar. Sizlerle olup yegen verdiğim halk bilsin, halk için. Bostan Uz. Böyle halk bilsin. Telegram, halk bilsin. Instagram. Oldu. Sağ bulunlar, selamet bulunlar. İtibar için. Katta rahmet. Özlerinize esrengler. Hem mahsullere menfaatli ve faydalı videolarını çıkarıp başta devam edemiz. Like basıp bize kullanmak. Rahmet. Arkadaşlar bu adlı yine yani abloşki. Hem mertinç. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi sarflaqlar shunday qo'yiladi. Zapal desa ko'p odam ko'radi.
Kenarasa bir yere ot gitip deken dese dım köp adam göredi. Onun için doğru yapmayıp çıkarsan kem adam göredi. Şimdi bu adamlar görse bu yani yurtumuz tinchligini yani yine görüp turganımızda suvumuz, deryamız yine su ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. Yechir yanmagan, yechir yetsa bo'lmagan. Do'sti bir narsa. Sog' bo'linglar.